Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloq vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodga, Sankt Peterburgda seminar qulash, tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Endi navbat Niderlandiyaga, Kiyev Amsterdam bilan harbiy yordam bo'yicha kelishuvga erishdi. Niderlandiya bosh vaziri Mark Rutte 1 mart kuni Xarkovda Ukraina hukumati bilan Kiyevga harbiy yordam ko'rsatish bo'yicha shartnoma imzoladi. Hujjatda Niderlandiyadan Ukrainaga joriy yilda 2 milliard yevro miqdoridagi harbiy yordam, shuningdek keyingi 10 yil ichida mudofaa sohasidagi ko'proq yordam berilishi nazarda tutilgan. Shuningdek, bosh vazir Ukraina havo kuchlarini mustahkamlashga alohida e'tibor qaratgan holda havo hujumidan mudofaa, artilleriya va uzoq masofaga uchish qobiliyatini yaxshilashga ustuvor ahamiyat bergan. Bitim Niderlandiyaning Rossiyaga qarshi sanksiyalarni kuchaytirish, Ukrainaga yetkazilgan zararni qoplash va tajovuzkorlikka javobgarlikka tortish borasidagi prinsipal pozitsiyani rasmiylashtirgan. Hujjatga ko'ra, rasmiy Amsterdam ham Ukrainaning kelgusidagi Yevropa va NATOga a'zo bo'lishini qo'llab-quvvatlaydi.